Salom hammaga, sizlar bilan Carlo va nihoyat bugun mana bu videoni 3-chi qismini ko'rib chiqamiz. Xo'p, 5-o'rinda BugsUz. To'g'ri, u Minecraft o'ynamaydi deyishingiz mumkin, ammo uning kanalidagi mana bu linklar bo'limiga o'tsak, Minecraft kanalim degan kanalga ko'zimiz tushadi. Bu kanalning nomi BugsMC. Qoyil qolish kerakki, qisqa vaqt ichida juda ham ko'p auditoriyani yig'a oldi. Uning kanalida hozirda 1400 dan oshiq obunachilari bor. 9 ta video bilan bu juda ham dahshat natija hisoblanadi. Videolari ham yaxshigina prosmotr yig'yapti. So'nggi qo'ygan videosi esa 13 ming marta tomosha qilindi. Uning kanali 2023 yil 22 yanvarda registratsiyadan o'tgan. Jami prosmotrlar soni 90 mingtadan ko'p. To'g'ri, BugsMC kanalini aytdik, lekin asosiy kanal haqida gapirmasak bo'lmaydi. Ya'ni BugsUz kanali. Kanalda hozir 4300 dan ko'p obunachilari bor. Oxirgi qo'ygan videosi 2300 martani tashkil qildi. Menimcha bu ko'rsatkich yana ham yaxshi tomonga ko'tarilsa kerak. Kanalda jami prosmotrlar soni 420 mingdan ko'proq. Degan o'sha o'rtog'imdan chopgan. Preview ham xuddi shunaqa, lekin videoga kirib ko'rmadim. Menimcha video ham xuddi shunaqa bo'lsa kerak. Mana chopilgani 100% ko'rinib turibdi. Mana yaqindan boshlagan chopishi uje. Endi nima deymiz, omad tilamaymiz-ku. Bam bo'lib ketsa akkauntiya. Azgina chetlashib ketamiz, mavzuga qaytamiz bolalar. Bizda 3-chi kompot choparcha Raha Minecraft. Xo'p, 23 ta video bilan 1300 ta obunachi va kompot janoblari, bu yoqda No Pro hacker janoblari, janoblari hammadan chopishga ulg. Karochi, videoni ko'rdinglar, juda ham qiziqarli. BugsUz'ning kanalini video ostida qoldiraman. Albatta YouTube obuna bo'lib qo'ying. Endi 4-o'ringa navbat yetib keldi. 4-o'rinda Prismarine Man Uz. Hozirda uning kanalida 7000 tadan oshiq obunachilari bor. Eng ko'p ko'rilgan videosi 205 ming martani tashkil qiladi. Kanal yangi ochilganiga qaramay, yaxshi ko'tarilmoqda. Videolari ham juda ham ko'p tomosha qilinyapti. Do'stlar, sizlarda ham o'zingiz taniydigan youtuberlar bo'lsa, albatta videoni izohlarda qoldirib keting. Balki keyingi videoda uni ham kanalini obzor qilarmiz. Xo'p, mavzuga qaytsak, uning kanalida jami prosmotrlar soni 248 ming martani tashkil etadi. Xo'p, endi navbat 3-o'ringa. 3-o'rinda Evbo. Hozirda uning kanalida 2 milliondan oshiq obunachilari bor. Videolari ham juda ham ko'p ko'riladi. Jami ko'rishlar soni 799 milliondan tashkil etadi. 2-o'rinni e'lon qilamiz. 2-o'rinda Viotonus. Hozirda uning kanalida 4 million 300 mingdan ko'p obunachilari bor. Kanaliga ko'proq shorts videolar joylaydi. Kanalda jami ko'rishlar soni 680 millionta bilan zo'r ishlaydi. Videolari bundan ham qiziq. Men sizlarga shunchaki bir qismini ko'rsatdim xolos. Va nihoyat 1-o'rinda MrBeast Gaming. Hozirda uning kanalida 43 milliondan oshiq obunachilari bor. Eng ko'p ko'rilgan video 202 million martani tashkil etadi. Kanalda jami ko'rishlar soni 7 milliard 778 milliondan ko'proq. Do'stlar, shu joyda video o'z nihoyasiga yetadi, lekin sizlarga zo'r imkoniyat bor. Keyingi videoda obunachilarimizning kanallarini ko'rib chiqamiz. Katta youtuberlar emas, faqat obunachilarimizning kanallarini ko'rib chiqamiz. Buning uchun siz shunchaki kommentariyada o'z izohingizni qoldirib keting. Va albatta keyingi videoda sizni ham chiqaramiz. Albatta video yoqmasa like bosing va kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Sizlar bilan Carlo Gaming bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha.